Ta'lim rivojlantirish respublika ilmiy-metodik markazi 2023-yil 20-aprelda Prezidentimizning 128-sonli qarori asosida tashkil topgan. Ushbu qarorga asosan markazga bir qator vazifalar yuklatilgan. Jumladan, maktabgacha, umumiy o'rta ta'lim, maktabdan tashqari, ya'ni qo'shimcha ta'lim tashkilotlari uchun o'quv-metodik majmualarni ishlab chiqish, ekspertiza qilish, jarayonlarni tashkillashtirish, ta'lim jarayoniga yangi zamonaviy o'qitish metodikalarini joriy qilish vazifalari yuklatilgan. Ushbu vazifalarni amalga oshirish hozirgi kunda markazimizning ta'limni o'quv me'yoriy va metodik muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan amalga oshirilmoqda. Boshqarmamiz tomonidan shu kunga qadar bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan 5 ta normativ hujjat loyihalari, ya'ni Vazirlar Mahkamasi qaror loyihalari ishlab chiqildi. Ulardan 2 tasi tasdiqlandi, 3 tasi vazirlik idoralari bilan kelishuv jarayonida turibdi. Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda 2023-24 o'quv yilida 180 ta nomda, 2024-25 o'quv yilida 132 ta nomda, 2025-2026 o'quv yilida 67 ta nomdagi darslik majmualari yaratilib, amaliyotga joriy etildi. Shu bilan birga boshqarmamiz tomonidan boshqa ilmiy ishlanmalar ham ishlab chiqilmoqda. Bular qatorida o'quv uslubiy qo'llanmalar, olib borilgan tadqiqotlar natijalari asosida maqolalar chiqarilmoqda. Ularning soni 30 tadan oshdi. O'quvchilarni metodik qo'llab-quvvatlash maqsadida 1000 ga yaqin metodik tavsiyalar, video ishlanmalar ham ishlab chiqilgan va ijtimoiy tarmoqlar orqali markazning yagona ta'lim resurslari va xizmatlari portali orqali yoritilmoqda. Ya'ni har bitta hududlarga ushbu materiallar yetkazilmoqda. Boshqarma faqat ushbu vazifalar bilan cheklanib qolmasdan, mahalliy va xalqaro tashkilotlar bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Shu kunga qadar biz 15 ta yaqin yo'l xaritasi memorandumlarini imzoladik va ular bilan qo'shma loyihalarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Boshqarma tomonidan yirik tadbirlar ham amalga oshirilmoqda. Bular jumlasida respublika, xalqaro konferensiyalar, xalqaro forum, davra suhbatlari, o'qituvchilarimiz uchun amaliy seminarlar aytib o'tsak bo'ladi. Bularning hammasini tashkil etishdan maqsad birinchi navbatda o'sha xalqaro ekspertlar bilan erkin muloqotni tashkil etish, jamiyatimizda, respublikamizda ta'limga doir amalga oshirilayotgan islohotlarni o'qituvchilarimizga, ta'lim sohasi vakillariga yetkazish, shuningdek pedagoglarni, ya'ni o'qituvchilarimizni qo'llab-quvvatlash, ularga yangi texnologiyalar, yangi o'qitish metodikalarini o'rgatish ko'zlangan. Boshqarmamizda 2 ta bo'lim faoliyat olib bormoqda. Bu birinchisi ta'lim dasturlari va o'quv metodik kompleksini joriy etish bo'limi va ikkinchisi bu ekspert tahlil xizmatlarini amalga oshirish bo'limlari hisoblanadi. Boshqarmamizning asosiy bo'limlaridan biri bu o'sha ta'lim dasturlari, o'quv metodik kompleksini joriy etish bo'limi bor. Bu bo'lim boshlig'i faoliyati bilan ko'rib chiqamiz. Marhamat, bo'lim boshlig'i Notirjon Qodirjonovich kundalik faoliyati, bo'lim faoliyati bilan o'zingiz ma'lumot bersangiz. Bu hafta davomida 2026-2030 yillarga ta'lim o'zbek tilida va boshqa tillarda olib boriladigan umumiy o'rta ta'lim maktablari, akademik litsey, texnikumlar uchun o'quv qo'llanmalar, ko'rgazmali materiallar ishlab chiqish bo'yicha idoralararo chora-tadbirlar rejasini tasdiqlashga erishdik. Ushbu chora-tadbirlar rejasi bo'yicha ta'lim muassasalari uchun o'quv metodik komplekslar, ya'ni darslik, bundan tashqari ko'rgazmali qurollar hamda ularga yordamchi vosita sifatida video va audio materiallar tayyorlash rejalashtirilgan. Ta'lim dasturlari o'quv metodik kompleks joriy etish bo'limi tomonidan qilinayotgan ishlar bilan tanishamiz. Bu yerda mana darsliklarning maketlari bor, ularni ko'rishingiz mumkin va bosh mutaxassisimiz Gulnoza Musiqxonova tomonidan hozirgi kunda qilinayotgan ishlar bilan tanishimiz mumkin. Bu yerda hozir bular tomonidan moliyaviy savodxonlik va o'zbek tili bo'yicha qo'llanma ishlab chiqilyapti. Hammamiz bilamiz, PK 308 prezident qaroriga asosan bizga o'zbek tili davlatni rivojlantirish bo'yicha bir muhim topshiriqlar berilgan. Undan tashqari Markaziy bank bilan hamkorligimiz doirasida ham moliyaviy savodxonlik aholini rivojlantirish bo'yicha ular bilan ham qo'shma shunaqa loyihalarimiz bor. Bo'limda faoliyat olib borayotgan ko'p yillik mehnat tajribasiga ega ekspertimiz, kuchli ekspert soha bo'yicha Munojat Jo'rayevning ham faoliyatini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda o'zlari qisqacha aytib o'tadilar. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 20 oktyabrdagi 308-sonli qaroriga asosan
o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha tegishli vazirlik va idoralar bilan hamkorlikda qo'shma chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Mazkur chora-tadbirlar rejasida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Maktabgacha maktab ta'lim vazirligi, Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi, Kasbiy ta'lim agentligi hamda tegishli vazirlik va idoralarga topshiriqda belgilangan vazifalarni o'z vaqtida sifatli bajarish maqsadida xat loyihalari tayyorlanmoqda hamda mazkur xatga asosan ular bilan hamkorlikda ishchi guruhlarni shakllantirib, chora-tadbirlar rejasida belgilangan vazifalarni o'z vaqtida sifatli bajarishga erishishni maqsad qilib qo'yganmiz. Aytib o'tganimdek, boshqarmada ikkita bo'lim bor. Ikkinchi bo'limiz bu ekspert tahlil xizmatlarini amalga oshirish bo'limi bo'ladi. Ularning kundalik faoliyati bilan tanishib o'tamiz. Marhamat, bu bosh mutaxassisimiz Sevara G'iyosatdinova, PhD bo'ladilar. Hozir nima bilan shug'ullanayotganlar to'g'risida ma'lumot berib o'tadilar. Bizga markazga taqdim etilgan ekspertizadan o'tkazish uchun materiallar. Hozir bugun mana shu materiallarni taqsimoti ekspertizadan o'tkazish uchun ishchi guruhning faoliyatini shakllantirish bo'yicha ish olib boramiz. Ikkinchi xonimimiz bu bosh mutaxassis Alimardon Nuriddinov, undan PhD bo'ladilar matematika fizika sohasi bo'yicha. Marhamat, kundalik ishlar bilan bugun ta'lim sohasida aynan maktabgacha, maktabdan tashqari oliy ta'limlar o'rtasidagi standartlar va dasturlardagi uzvilik va uzluksizlikni ta'minlash uchun konsepsiya loyihasi ishlab chiqilyapti. Bu konsepsiyada ta'lim tizimidagi barcha ya'ni dasturlardagi muammolar, ularda uzluksizlik, bir-biri bilan bog'lanmagan joylari, bugungi kundagi kompetensiyalarni bog'lash va davom ettirish, ularni qanday muammolar borligi butun xorijiy davlatlardagi ma'lumotlarni o'rganib, tahlil qilib, ular bo'yicha mexanizmlar ishlab chiqilmoqda. Ushbu bo'lim boshlig'i Habibullo Hikmatullayevich fan doktori hisoblanadilar. Hozirgi kunda mana yangi hujjat bilan ishlayaptilar, shu bo'yicha tanishtiradi. Bugun o'zimizning faoliyatimiz yuzasidan Vazir Mahkamasi qarori bo'yicha, loyihasi bo'yicha ishlayapmiz, ya'ni ta'lim hujjatlari va o'quv metodika majmualarini ekspertizadan o'tkazish hamda ularga konsalting xizmatlarini amalga oshirish bo'yicha, demak, normalarni va nizomlarni tasdiqlash masalasida ushbu nizom loyihasini ishlab chiqamiz va yuqoridagi hamkasblarim ham aytganlaridek, hozirgi kundagi demak markazimizga ushbu o'quv qo'llanmalar va umuman darslik va o'quv rejalari ekspertiza uchun topshirilgan. Bularni markaz xodimlari o'rtasida taqsimlab, ularni ekspertizadan o'tkazib va keyinchalik umuman boshqa nodavlat ta'lim tashkilotlari hujjatlarini ham ekspertizadan o'tkazish reja qilingan. Bunda qanchalik bizni o'quv rejalarimizga mosligi, bizni umuman davlat ta'lim standartlariga mosligi bo'yicha tanqidlar o'rganiladi va umuman bizda qo'llash mumkinmi yo'qmi degan savollarga javob berish uchun bizdan ekspertizadan o'tkaziladi.